Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hammaning nazarini tortgan gullarni bunday abgor holda ko'rish ko'nglini kir qildi. Sarvar, yo'lakdagi qorlarni kurash kerak ekan, dedi u ukasini chaqirib. Yur, sen kuraysan, men supuraman. Gullarni kesib olib qo'yamiz. Qo'yaver qizim. Amakinga aytaman, bozordan odam olib chiqadi. Shuncha aytdim, gulzorni tartibga solib ber deb. Ochilib turibdi-ku. Nima qilasiz? Bevaqt xazon qilib dedi. Qishning iliq kelishiga ishondida. Mana endi hovli egasiz uyday besaramjon bo'lib qoldi. Yaxshiyam tog'ang tokni o'z vaqtida kesib bergani. Hovlini supuringlar. Kiyininglar keyin. Amakingnikiga ketamiz. Mohira ammang ham kelibdi. Shoshirdi buvi. Amakisinikidagi mehmondorchilik to'yday bo'ldi. Hamma qarindoshlari, ularning o'zi tengi qizlari, o'g'illari faqat o'qishdan, domlalari qaysi biri qaysi imtihonga qancha pul so'raganidan, kimning sotkasi eng oxirgi rusumdaligidan gaplashdi. Shunda Nigora o'qish haqida o'ylab qoldi. U endi o'qiy olarmikan? Shokir akasi ruxsat berarmikan? To'y bo'lsa qaynona qaynota xizmati. Tezroq kech bo'lsaydi. Shokir akam bilan shu haqda gaplashib olardim, o'yladi Nigora ichi qizib. Nigora, oyim bugun shu yerda qoladilar. Gaplashib yotamiz. Sog'inib ketganman. Pochchangdan zo'rg'a ruxsat oldim, dedi ammasi. Sen ham qola qol. Yolg'iz uyda nima bor? Yo'q, uyni yolg'iz qoldira olmaymiz. Adam tayinlaganlar. Ko'rmadi qiz. Amma, unda siz biznikiga bora qoling, qistadi Sarvar. G'olib men bilan uxlaydi. Siz buvim bilan, Nozima Nigora opam bilan yotadi. Shunaqa qilsak-chi? Ma'qul tushdi buviga. Oyi, akam ichganlar, mashina hayday olmaydilar. Yuramizmi avtobusda? Chuvillashib. Charchab qolasiz, axir bu sizning uyingiz. Kiyobingiz ozib-yozib ruxsat berganlarda yo'q demang. Bo'lmasa uyga ketaman. Bo'pti qolaman. O'zim ham seni juda sog'indim. Gaplaring azimimga o'xshaydi. Akang bilan gaplashganday bo'laman. Nigora, sen ukang bilan g'olibni olib keta qol. Qosh qoraymasdan yetib ola qolinglar. Nigora negadir suyunib ketdi. Shokir akam kelganini aytmayman. Sarvarga ham tayinlab qo'yaman. U uyga borgach o'zini qo'yarga joy topa olmadi. Bolalarni ukasini xonasiga olib kirib, Jeki Channi filmini qo'yib berdi. O'zi uyga kirib, ko'chaga chiqib charchadi. Qarasa bolalar uxlab qolibdi. Televizorni o'chirib, asta eshikni yopdi. Soatga qaradi, 9 ga yaqinlashibdi. Shu choq telefon jiringladi. Alo, assalom. Bu manman. Hozir mehmonlarni kuzatib kelyapman. Meni kutyapsanmi? Boraymi? Lekin charchadim, dedi telefonda Shokir. Qanaqa mehmonlarni? G'amgillik bilan so'radi qiz. Nozina 3-4 dugonalari chug'urlashib miyamni qotirib tashlashdi. Qutulganimga shukr qilib hammasini bitta-bitta uylariga tashlab kelyapman. Buvinga salom ay. Buvim uylariga ketdilar. Yolg'izmisan? Ukalarim bor, uxlashyapti. Shunday go'zalni yolg'iz qoldirish gunoh. Mana men ketyapman. Nigora telefon go'shagini qo'yib, endi mehmonxonaga o'tgan ham ediki, eshik qo'ng'irog'i jiringladi. Buncha tez yetib keldingiz, qayerda edingiz? Hayratdan og'zi lang ochilib qoldi uning. Men asalimni yoniga yurib emas, uchib kelamanda. Qizni og'ushiga oldi u. Xash-bash deguncha fevral ham kelib qoldi. Shokir aka, men uyda zerikib ketdim. Uyda xotinlarga o'xshab o'tiraveramanmi? Men ham ishlamoqchiman, dedi konsertdan qaytishayotganlarida. Sizni har kuni ko'rgim keladi, shuning uchun ishxonangizga ishga kirmoqchiman. Xotinlarga o'xshab deysanmi? Xotinsan-da sen ham. Mening xotinimsan. Meni xotinimning ishlashiga hojat yo'q. U uyda. Meni kutib olishini istayman. To'ydan keyin ishlamayman. Ammo hozir buvimdan qo'rqib
o'g'riga o'xshab sizni kutishni istamayman. Charchadim. Erkalanib suykaldi u Shokirga. Jon akajon, meni bu azoblardan qutqaring. Buvimdan bir qo'rqaman, ammo kimdan ko'zimni yashiraman? Kelnoyimga-ku ko'rinishdan cho'chiyman. U kishi sirlarimni bir pasda bilib oladiganday. Toza dushmanlar ichida qolibsan-ku. Unda buvinga ayta qolaylik. Baribir senga uylanaman-ku. Yo'g'i, dadam bilsalar meni tiriklay ko'madilar. Qo'rqib ketdi qiz. Avval dadamlar qaytsin. Kecha telefonda gaplashdim, ovozlari bardam. Sog'ayib qolibdilar. Qachon qaytishadi o'zi? Iyunning oxirlarida. Ishga kirishingga ruxsat berisharmikan? Diploming ham, hunaring ham bo'lmasa, seni qanaqa ishga joylayman? Ishchilikka. Konfetni qog'ozga o'rash ham qiziqarli ish emas. Qo'shnim aytdi. Oho. Bosh texnolog Shokir Abrorovichning mahbubasi ishchi. Naqadar dahshat. Uyalsangiz, meni shunchaki qo'shdim deb qo'yaverasiz. Balki umuman tanimayman ham dersiz. Unda nega meni yonimga ishga kirmoqchisan? Sizni begona qizlardan qo'riqlash uchun. Meni begona qizlarga qaraydi deb o'ylaysanmi? Bilmasam. Yigitlarga ishonib bo'ladimi? Mendan chiroyli, o'qigan, boy qizlar ko'p-ku. Fikringiz chakki emas. Boy qizlar haqida o'ylab ko'rsam bo'larkan. U qizning qo'lidan o'parkan, ko'ziga momiq qo'y qopchalarini o'ynatib, mashina eshigini ochayotgan Bonu ko'rinib ketdi. Bu haqida eshitsa nima qilarkan? Bonuchi, Nigora haqida xabar topsa, yo meni yoki Nigorani o'ldiradi. Ajdaru. Meksikaliklar Barbarani prototipini meni Bonuyimdan olishgan bo'lsa kerak. Nigorni aldasa bo'ladi, lekin yaxshi qizda aldash uval. Ammo perspektivasi yo'q. Bor yo'q amali uy bekasi. Hech qanaqasiga menga to'g'ri kelmaydi. Munosabatlarimiz chuqurlashmay, bir yoqli qilishim kerak. Qani, otasi kelaversin-chi. Shokir aka, buvim chiqib qoladilar. Qizning ovozidan yigit o'ziga keldi. Hozircha xayr. Menga ish topish esingizdan chiqmasin. Ertalab yana esingizga solaman. Ertalab deysanmi? Nima? Hozir ketaymi? U shundoq yalinchoq ohangda so'radiki, Nigora titrab ketdi. Nima qilay? Buvim bor axir. Buving qachon uxlaydi o'zi? Bilmasam. Mana senga uyqu dori. Shuni buvingni ovqatlarigami, choylarigami solib ber. Baraka topkur. Bir to'yib uxlasin. Men bir soatdan keyin qaytaman. Eshikni qulflama. U mashinani tez haydab ketdi. Shokir so'zida turdi. Buvisini ko'ndirib, uni korxonaga ishga joylashtirdi. Bu sexda hammasi qizlar. Nigora ishga juda tez o'rgandi. U ishlasam doim Shokir akam yonimda bo'ladilar deb o'ylagandi. Qayoqda? Shokir bir zum ishxonada o'tirmaydi. Xomashyo tashvishida goh Xorazm, goh Angrengdagi filialga ketadi. Goh mehmonlar bilan ovora bo'ladi. Nigoraning ham vaqti yo'q. Bu yerda intizom qattiq. Ish paytida gaplashib qolgan yoki u yoq bu yoqqa chiqqan ishchini darhol tartibga chaqirishadi. Sex boshlig'i bo'lgan turk ayol Hadicha xonim ishini tugatib ketayotgan qizlarning so'mkasini, cho'ntaklarini xavfsala bilan qarab chiqadi. Nigora ana shu qattiq qo'l xonimga yoqib qoldi. Chuq go'zal qiz dedi u bir kuni. Xohlaysanmi, seni Istanbulga Navruz bayramiga olib ketaman. Rahmat. Uyda buvim bilan ukam bor. Ularni tashlab keta olmayman. Yozda bo'lsa borardim. Qulluq qildi u. Ota-onangchi? Qayerda ular? Ular chet elda. Yozda kelishadi. Ishlagani ketishganmi? Yo'q, davolanishga. Alloh niyatiga yetkazsin. Shu bo'yicha sen xomush yurajakmisan? Ota-onang kelishgach to'y qilamiz. Kiyovni Turkiyadan topamiz. To'yingda tarkanni olib kelamiz. Sen xomush bo'lma, kulib yur. Sen cho'x go'zalsan. Bizning yigitlar ham kelishgan bo'ladi. Shokir afandi misol. Ko'rdingmi? Bizning Shokir afandini unga ham Turkiyadan kelin olib kelamiz.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.